Nechi pul bo'lyapti? Davom etinglar. Olmaydi. 45 million kami bor. Nechinchi bola? 15 ta sut beryapti. Hozircha endi. Ko'payyapti kundan kunga. Ha, ha. Xo'p, yana bola. Ishlar ham qaytgani yo'q. TV so'rayapti. Telefon nomer bering. Nechili? 91 91lik 040 040 22 86. 22 86. So'raganlarga mol bor, tayi bor, topib beraverasiz. Ha. Bozoringiz bersin. Salom. Shunaqa chiroyli mollardan topaylik. Olaxonchi kimdan ekan bu olaxon? Uchinchi bolasi, bolasi nima? Xonasi. Yog'och bolaligi kerak bo'lsa mana. Unisi ham bor. Bu nechta suti bor buni? 15 taga beradi. 15 taga beryapsiz. Buni nech pul qilishdi? Endi kirishdi. Joylarimiz Ha. to'g'ri. Narxini ayting. Narxi xo'p. 37 million kami bor. Mana buni bolasi Novoz. Akamiz, o bolajon, o bolasi ketyapti. Bosmi buni bolasi? Bu sut ko'proq shekilli. Bakini zo'r. Bu nechi pul bu? Uchinchi bolasi aka. Puli nechi pul buni? 28 million ozgina o'tib beradi. 28 million ozgina xayri bor. Aloqaga chiqaverasizlar qiziqqanlar. Bemalol. Bolachasini ham olib qo'ying. Bolachasini ham. 50 millionga berilmadi, 50 million savdo ko'rdi. Nima deysan? Yangi tug'ibdimi? 50 million so'mga berilmadi. O bolasini bosdi. Ha, savdo qilishyapti ekan, berishmadi. 25 ta sutga. Rossiyskiy paroda. 25 ta sut. Assalomu alaykum. Ha. Nechi pul? 36 million. Savdo ko'rdimi yo kami bormi? Kami bor. Kami bor. Nechinchi bola? Uchinchi bola. Uchinchi bola. Novvoscha. Suti 10 taga beraverasiz. Novvos ekan Yo'q, xonajin ekan. Yangi tug'ilib turgan uchun kindigi, ha, mana ham o'shani debman, kindigi tushmabdi. Savdo bo'lyapti. 34 million. Savdosi bo'lyapti, bermayapti. Nechi pul qilyapsiz buni? 53 million. Suti nechta ekan? 10 ta sutga. Bolasini o'zi sotmasangiz kerak. Ha. Ha, bolasi qoplaydi. Oynaqsiz sotaveraman ham deb qo'y. Ha. Bo'g'ozsizligini bilmayman. Senga aytdim bu joniga oshirib sotishga aqlim yetyapti. San haligi bo'pti ol deyapman. Senga boshqasi hayotda bermayman. Senga boshqasi hayotda bermayman. Bolasini novvos ekan. Berdim senga joniga. Yo'q, berdim sen meni yo'limga yurmayapsan. Men seni yo'lingga yuryapman. Mana shu molni orqa tomonida mana. Narxini so'rab. 90 231 02 29. 90 230 Zamonaviy. She'r aytdi. Bola chiqmana jin aka. Keyingisi. Nechi pul bu? 33 million aytibman, 25 million narx qilishdi. 25 million savdo ko'ryapti. Ha. Bolasi nechinchisi? Bolasini bilmayman, xudo biladi. Oka. Ikkinchisimi? Tishini ko'rdingizmi? Tishini ko'rdik. 6 ta ekan. 6 kurak. Yo ikkinchi bola yo uchinchi bola. Ikkinchi bola bo'lishi ham Kecha mumkin. kechqurun soat 12 da tushganman. Bir xil ekan kallalar. Kechki payt 12 da Qirg'izistondan tushgan kechasi. Bishkek. Bishkekda moli. Orqa Uzunligi tomonni uzun. olamiz hozir. Uzunligi uzun. Orqa tomonni olamiz. Chiroyli mol. Telefon nomeringizni bering. Oka telefon qo'yolmayman. Xafa bo'lmaysiz. Ha. Sotib olasizmi? Ha? Sotib olasiz. Sotib Sotib olasiz. Ha. Ha. Bo'laveradi, bo'laveradi. Mana bozorda eng katta sigirlaridan. 1,5 tiniq chiqadi shu. 40 million narx aytishyapti, ammo qisirmi bo'g'ozmi bilmas ekan. Orqasini ham bitta ko'raylikchi shuni. Sumsiz, sumsiz. Nechi pul aka? 20 Zardali million mollar. deymiz, mana 18 million kam bor. 18 million. 16,5 million qilishdi. 16,5 million bozor. 16,5 qilishyapti. Necha oylik bo'g'oz? 5 oylikdan. O'zi qildirdingiz? O'zi videolargacha bor. Hamma yo'g'i bor, garantiya. Nechinchi qoringa bo'g'oz bu? Ikkinchisiga Ikkinchisiga bo'g'oz. Telefon nomeringiz? 90lik 90lik 407 26 17. 26 17. Chamcha bilan yuradi. Chapcha bilan yuribsan. Telefon qilishsa topib beraverasiz. Tagi bor. Bunaqa. Tagi serob. Aloqaga chiqaverasizlar mana shu nomerga. Ismingiz nima edi? Furqatjon. Furqatjon ismlari mana shu odamga telefon qilib Puli yengil, mana bozorda o'zi ko'ryapti. ro'zg'or bor mollardan topib beringlar sizlaring mana shu odamlar topib beradi ishonchli mol hamisha bozorda bular sog' bo'linglar. Nechi pul qilyapsiz? 30 million savdo ko'ryapti. Tepadan bitta olaylik. Necha oylik aka? Bozorda tepadan olaylik. 7 oylik bo'g'oz 30 million savdo ko'rdi berilgan yo'q. Chamcha qo'shilsa bersa kerak, yurib yuborsa kerak. Bormi? Ammo mol chiroyli mol. Hamma yo'g'i joyida. Abdurashid, mo ikkovini ham bitta nima qilib o'tib ketaylikchi? Qani, ega. Nechi pul aka bu? 32 million kami bor. Necha oylik bo'g'oz? 9 oylik. 8 oy to'ldi. Kuni qoldi. 15 kun 20 kunda Xudo xolasa tug'adi. Uzog'i bir oyda tug'adi. Bozor nechi pul qildi? Bitta ko'p bag'dan ham Bozor 28 qilyapti. 28 million qildi. Ikkinchisiga tug'adimi, mol uchinchisiga ko'pda, tug'adi? joylarimiz torroq. Uchinchisiga. Telefon nomeringiz? 93lik 93lik 756 756 99 00. 99 Bu ham 00. sizdanmi? Ha, bu ham Mana shu nomerga aloqaga chiqaverasiz. 7 oydan o'tgan 8 oylik. 7 oydan o'tgan 8 oyga o'tdi. 8 oyga o'tdi. Ha. 7 oydan o'tgan. Buni bozor nechi pul qildi? Uni 24 qilishyapti. 24 million. Ana shu nomerga aloqa 1 million kam 70 million. Ha, 69 million savdo ko'rdi. Ha, chamcha qo'shib yuradilar. Ko'rsatamiz. Ha. Telefon nomer beraverasizmi? Men beraverman. Ha. Necha? 93lik 155 155 41 41 15. Orqa tomonlardan ham bitta ko'rsattirib qo'yamiz. Chiroyli mollar, Qirg'iziston mollari. Tomonlardan bir ko'rsataychi. Abdurashid so'radingmi nimalarni? Ma'lumotlarni? Voy, Xo'sh. Mana shunaqa mollar. Olib Semizkalar nechi pul olyapti? Semizkalar 5000 ga ikkita. 5000 ga ikkitami? Tushmabdi-yu. Ha, 5000 ga ikkita. Kelib mana shu yerda persepti oldi akam. Sigirlarni Necha oydan bo'g'oz bular? Mana ot Shu 15-20 kunlar tug'adi. 15-20 kunda tug'adi. Legendariy mollardan. 15-20 kunda tug'adi. Nechinchisiga bo'g'oz bu hozir? Ma'lumotini olyapti. Uchinchisiga. Nechi pul qildi? Bozor realniy qilgan. Bitta bonusiini 50 so'rashdi. Uni 50 millionga bermadingiz. Chamcha qo'shilsa berasiz. Bu necha oylik bo'g'oz? Bu ham bir xil yaqinda tug'adi bu. Ha. Bir oyga bir oyga. Tomoshabinlar qaranglar, mani bo'yim 1.65. Hisoblayın chiqaringlar, juda katta mollar. Buni 50 millionga mana shuni berishmabdi, buni savdo qilishmabdi. Bosh tomon. Buni necha oyda dedingiz, esimdan chiqib qoldi. 9-oyga o'tdi, kunligi qoldi bu molni. Charchamayapsizmi aka? Mol juda katta mol. Nechta sutga beraverasiz? Sani bo'yingdan baland aka. 45. Bunisi 40 litr. 45 bunisi. Ha, bu 40 litr shved semental 45 litr beraveradi. Ha, bozor, mol zo'r. Mana mollarni zo'ri, ishonchli Sandan katta mollar. ekan. Katta mol ekan bu. Odam deb bor ekanda bu. Ha. Necha oylik? 9-oyga o'tdi. Kuni qoldimi? Yaqinroq variantlar. Necha pul bu? 32 kami bor. 32 million kami bor. Savdasi necha pul ko'rdi? 26 millionga berilgani yo'q. Umidli dunyo bilan keyin yana barakali yuz bor. Uchta kanal. Nechta sutga beraverasiz masalan, dehqonlar kelib so'rasa 10 taga berilaveradi. Qirg'iziston paroda chiroyli mol, yosh mol. Nomerni aka so'yda Nomerni bering. Telefon nomer Nomer qo'yib qo'yaylik aka. 94. 94 393 94 02. Bozorlar endi bersin. Aloqaga chiqaverasizlar. Ishonchli, bo'g'oz mol. Yuravering, yuravering. Syomka qilib qo'yaylikmi? Syomka. Qulluq olsin. 15 6 bo'ldi. Syomka qilib qo'yaylikmi? Necha oylik bo'g'oz? 8,5 oylik bo'g'oz. Gibrid ekanda, ha? Gibrid. Nechinchi qoringa bo'g'oz? Ikkinchisiga. Doniyor aka, assalomu alaykum. Kimsiz? Rahmat. Kallasini bitta ko'rsatayda shuni. Bozor necha pul qildi? Bozor 39. 39 millionga bermadingiz. Chamcha qo'shilsa beriladi. Beriladi. Uzoq. Ha. Telefon nomeringiz? 93lik. 93lik 369 369 50 88. 50 88. Bozoringiz bersin. Buchi. Assalomu alaykum. Tuzukmisiz? Necha oylik bo'g'oz? 8 oylik bo'g'oz. Birinchisigami? 2 kura, ha. 2 kura. Kalladan oladi. Rossiyskiy paroda. Puli nechi pul? Puli 37 million kami bor. 37 million kam bor. Bozor nechi pul qildi? 30 million qilyapti. 30 million. Telefon nomer bering. 91lik 91lik 661 661 84 00. 84 00. Va o'zimizni qadrdon akaxonimiz, tomoshabinlar ko'rib turgan bo'lsalar, ishonchli hamisha bozorda sinaqdagi ham beraverasiz ham bo'ldi. Masalan, yeb ichishiga, yashurga javob bermasangiz ham qolganiga javob qilib beraverasiz. Emlangan mol. Emlangan mol. Mana shu odamdan mol olinglar, yutkizmaysizlar, pullarga kuymaysizlar. Aldab ketadigan odamlarga uchrab qolmanglar, shu odamlardan olinglar mol. Qaysi? Bu nechi pul? Gapiring. Birinchi tumsaga. Kunligi qolibdi, o'zi ko'rinib turibdi. O'zingiz ham ko'rinaveraylik, odam ko'radi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tuzukmisiz? Rahmat. Nechi pul? Bu to'g'ri. 39 million kam bor deyapti. 39 million kami bor. 33 million qildi. 33 millionga bermadingiz. Ha. Qo'shsa beramiz. 3-4 so'm qo'shilsa beradi. Ko'p basa Jicha qoldi. jicha qoldi xolos. Ha, yumalasa beriladi. Telefon nomeringiz? 93lik 93lik 369 369 88. 50 88 369 50 88. Mani ham sizniki edi. Ha, uni oldim. Ha, ha, ha. Telefon qilish Bo'ldi, yana telefon. bor, tuqqanlaridan bor, bo'g'ozlar bor. Xudo xohlasa. Molni tagi bor, topib beraverasiz so'raganlarga. Nasib qilsa tushsa beramiz, kelishaveradi. Bo'ldi, bo'ldi. Sog' bo'linglar. Rahmat. Ha, hop, salomat bo'linglar. Nechi pul aka bu? Kimdan yaxshimisiz? 26 million kami bor. Bozor nechi pul qildi? Obunachilar. 20 million 200 ming. 20 million 200 ming qildi. Nechinchi qoringa bo'g'oz bu? Uchinchisimi, to'rtinchisi? Ha, sizniki ham tirikchilik. Bu olachi ola. Kimdan ekan bu? Bu necha oylik dedingiz buni? Ya. 7 oylik. Ha, bo'g'oz deb bilinib turibdi. Ha. Telefon nomer beraverasizmi yo sotib yuborasizmi? Yo'q, sotib yuboramiz. Ha, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Aka, ishlaringiz yaxshimi? Charchamasdan. Rahmat. Necha oylik bo'g'oz? Bir 20 kunlik hayali qoldi. Kuni qoldi hisobda. Ha, 20 kun, 15 kun, 20 kunlik qoldi. Necha pul deyapsiz? Buni 50 million kam bor deyapti. 50 million kami bor. Qirg'iziston paroda. Haqiqiy Bishkekdan tushgan. Bishkekni moli. Yarim oy turdi. Uyda. Sinadi, yeb ichishlari joyida. Bozor necha pul qildi? 37,5. 37,5 millionga bermadingiz. Bermadim, ha. Ozgina bor. Ozgina qoldi. Yo, ko'pmi? Yo'q, jicha bor. Ozgina qoldi. Telefon nomer 95li 95lik 059 059 33 36. 33 36. Bozoringizni bersin aka. Hop, salomat bo'ling. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Syomka qilib qo'ysa bo'laveradimi? Bemalol. Mana shu molni ham bitta ko'rsating, juda chiroyli qirg'iz российский порода ekan. Bo'ylari ham zo'r. Qalaysiz aka? Shunaqa mollar ko'rishadida, ishqibozi ko'pda buni. Ha, bemalol. Ha. Necha oylik bo'g'oz bu? Legendarniy sigirlar chiqdi. Bir hafta 10 kunda kunligi qoldi bu molni ham deyishyapti. Necha pul? 45 baho aytyapti. 45 million baho aytilyapti. Savdasi bozor necha pul ko'rdi? O'tib bering deyishyapti. 40 millionga ozmoz o'tib bering deyishyapti. Berganingiz yo'q. Chamcha qo'shilsa berasiz. 8 ham qilishyapti, 40 o'tib bering ham deyishyapti. Ha, ha, ha. Telefon nomeringiz 94lik 94lik 799 799 77 36. 77 36. Bozoringiz bersin tog'a. Sog' bo'ling. Bu bo'g'oz aka. Bo'g'oz. Ha, bir hafta 10 kunlik Ha, tug'adi. tug'adi. Uni ola ham savdo bo'lyapti, shuni bilib qo'yishingiz bir tushib qoladi. Mana shundan olib qo'yaveraman uni. Necha pul bo'ldi? 40 millionga bermayapsiz. Birinchisiga bo'g'ozmi? Ikkinchisiga. Bu ham rossiyskiy paroda. Yo'q, o'zimizni mashetskiymi? Rossiya moldan tushgan aka. Ha, gibrid. Sherik ham yerim ko'radigan. Yerimni ko'rasan, oladigan. Ha? Obunachilar uchun jon kuydirasan. Ha, jon kuydirmasangiz bo'ladimi? Albatta. Bu necha oylik? 10 kun, 15 kunlik kuni qoldi. Nechinchisiga bu bo'g'oz? Birinchisiga. Xo'p, puli necha pul buni? Puli aka 26 ozgina kam bor. 26 million ozgina kami bor. Necha pul qilishdi bozor? 23,5. 24 million, 23,5 million, 24 million savdo ko'ryapti. Chamcha qo'shilsa berasiz buni ham. Ha, o'sha nomerda telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Mabodo sotilib ketmasa, shu molni olishlari mumkin. Kunligi qolibdi xolos, haqiqatda mol Yaqin aka. yaqin. Yaqin. 2025-yil. Sigirlarni ham bir qator abzor qildik, ko'ringlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, layklardan ham eslatadigan umiddamiz endi. Bizga obuna bo'lib qo'ysalar ham mana bozorlardan, hatto har xil joydagi bozorlardan, narx-navolardan xabardor bo'lib turasizlar.